juda ham yaxshi inson bilan tanishib qoldim. Ichki ishlar vazirligida ishlaydigan ajoyib inson, yuqori lavozimda ishlaydi. O'sha inson akademiyaga kirgan paytda otasi aytgan gapni eshitib juda hayron qoldim, maza qildim. Zo'r gap aytgan. Ya'ni u paytda biz urug'imizda hali hech kim kirmagan akademiyaga va men birinchisi bo'ldim va u paytda yonimda shu o'g'lini kirganini ko'rib ota-onalar joyida mersni kalitini berib yubordi. Shu qadar kirish qiyin bo'lgan, gaplashilib kiriladigan joyga men ilmim bilan kirganman. Otam bilan o'tiribmiz darvozani oldida va otam menga qarab aytdi: "O'g'lim, mana darvoza. Agar 4 ta ishni aytaman, shunga rozi bo'lsangiz, keyin kirib o'qiysiz, bo'lmasa qaytib ketamiz." Birinchisi siz hali bu yerda o'qiysiz, ishlaysiz, qo'lingizda nasha bo'ladi, lekin oldingizda men bo'lmayman. Bu nashani siz sotishingiz mumkin, yo o'zingiz chakishingiz mumkin, yoki tinchgina chiroyli qilib davlatga qaytarib berishingiz yo kerakli joyga yetkazishingiz mumkin. Agar sotadigan yo chakadigan bo'lsangiz, hozir qaytib ketamiz Qashqadaryoga. Bo'lmasa mana kirib ishlayvering, o'qiyvering. Ikkinchisi, kelajakda qo'lingizda ko'p, atrofingizda pul aylanadi. Kimdir pora berishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Pullar bo'ladi, pul beradigan odamlar bo'ladi, lekin oldingizda men bo'lmayman. O'sha poradan o'zim tiyaman, birovning haqqini yemayman desangiz, mana bemalol kirishingiz mumkin. Uchinchisi, atrofingizda har xil ayollar yo qizlar paydo bo'lishi mumkin. Atrofingizda men bo'lmayman, lekin yo'q, men shu nomahramni o'zim tiyaman desangiz, marhamat kirib o'qishingiz mumkin. To'rtinchisi, sizni qo'lingizda kelajakda hokimiyat bo'ladi. Xohlagan odamingiz kerak bo'lsa, xohlagan ko'yingizga solishingiz mumkin. Lekin unda ham sizni oldingizda men bo'lmasligi mumkin. Agar birovga zulm qilmayman desangiz, shu 4 ta narsaga rozi bo'lsangiz, kiring, halolingiz bo'lsa, ana o'qiysiz, bo'lmasa hozir qaytib ketamiz deb aytdi. O'shanda dadamga va'da berganman dedi. Kirdim, va'da berib, Xudoga shu juda go'zal bitirdim. Necha yoshimda kim bo'laman deb yozib qo'ygan bo'lsam, Xudo hammasini yoshimgacha bergan edi. Shu yoshimda leytenant, bu yoshimda mayor, bu yoshimda 43 yoshimda polkovnik, keyin 50 yoshimda general yozib qo'yganman. Xudo xolasa yaqinda 50 ga kiraman, inshaalloh general bo'laman degan umidim bor deb aytdi-da.